أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. Endi bugün biz kitabımızın 8. dersiga keldik. Mazmun jihatini aytgan vaqtimizda ismninki, ya'ni ismning ikki qismi, ismi mu'arrab va ism mabnining ichidagi ism mu'arrabninki asosiy mazmuniga hozir keldik. Endi darsimizni boshlashdan ilgari biz o'tgan darslarni qisqacha bir tunishtirib o'tsak, biz kitobimizni boshlashdan ilgari kitobimizning muqaddimasi sifatida nahvini tunishtirdik. Nahviningki ta'rifatning ichida ikki xil mazmunga bog'langan bo'ldi nahvi. Birisi 3 xil so'z turkumininki ahvolatlari, yana birisi shu bir kishi ahvoli, ya'ni jumla shaklida bo'lganda nahvining umumiy tadqiqot objekti kalima va kalam bo'lib chiqdi. Yani 3 xil so'z turkumi deganimiz ism, fe'l, harf, ya'ni kalimani tashkil qiladi. Undan keyin bularningki o'zaro birikkan tarkib holati, qurilma holati kalamni tashkil qiladi. Shunda olib nahvi ikki narsa ustida bahs qilgan bo'ldi. Birisi kalima, ya'ni birisi nima? Kalam. Undan keyin biz kalimani xarakteriga qarab turib 3ga bo'ldik. Chunki kalimaning ichida o'zining mazmunini, ma'nosini mustaqil ifodalamaydigan bir turlar bo'ladi. Ifodalisimi, ifodalagan mazmun ma'lum bir zamonga oid bir tur bo'ladi, turkum bo'ladi. İfodalagan mazmunni aytganga zamonga oid bo'lmagan bir turi bo'ladi. Mush asosda biz kalimani ism, fe'l, harf deb 3ga bo'ldik. Harf deganimiz o'zining ma'no uqumini o'zi mustaqil ifodalamasdan, balki boshqalar bilan birikib kelgan vaqt ifodalaydigini. Fe'l deganimiz ifodalagan, mustaqil o'zi ifodalagan ma'no ma'lum bir zamonga oid bo'lgan so'z turkumi bo'ldi. Ism deganimiz mustaqil bir ma'noni ifodalaydigan, ammo ifodalagan ma'nosi zamonga tabi olmaydigan so'z turkumini ism deb 3ga bo'lgan bo'ldik. Ondan keyin bularni alohida ayrim yuqoridagi biz bayon qilgan illat asosida ta'rif qilib, har birisiga alomatlarni turg'izgan bo'ldik. Ismning masalan jumlada ega bo'lish, ega bo'lish va xabar bo'lish alohidligi, mudof bo'lish, ta'rifning alif lamlarining kirishi, huruful jarning kirishi, tasghir bo'lish, tasnijani bo'lish degandek 10 xil turga yaqin alomatlarni bayon qilib o'tdik. Endi fe'lninkimi ismga o'xshamaydigan, masalan jumlada ega ulanmaslik xabar bo'lish, ega ulanmaydi lekin xabar bo'ladi. Qad sin savflarninki huruful javozimlarning qanaqa qilishi, kirishi, undan keyin modi, mudori, amr degandek turlarga turlanish qatorliq alomatlarni fe'lga alomat qilib belgiladik. Harfninki asosli alomati ism bilan fe'lga o'xshamaslik, ismda fe'lda topilgan xususiyatlar harfda topilmaslik, faqat roli jumlalardagi bilaklarning o'tirisini qanaqa qilish, bog'lash degandek mazmunlar bilan biz kalimani 3ga bo'lib, shu 3 so'z turkumining ahvolini shundan bilan oxirlashtirgan. Undan keyin biz kalamga keldik. Kalamga kelgan vaqtimizda kalam degan nima desa, ikki so'zdan tarkib topgan yoki ikki so'zni o'z ichiga olgan ma'no ifodalagan asosda bil isnod degani shu ikki so'zni ma'no ifodalash bilan birga qana qilgan o'z ichiga olgan so'z turkumini biz bo'lakni kalam dedik. Buningga nurg'un misollarni keltirib, ayadagi bil isnod degan mushu qaydning ta'siridan biz faqat kalam degan, jumla degan uqumni ikki xil shaklda to'xtatgan bo'ldik. Ya'ni ikki ismdan tarkib topgan birikma holatida va bir fil bir ismdan tarkib topgan birikma holatida kalam topiladigan bo'ldi. Shuning bilan kalamni oxirlashtirgan bo'lgan. Undan keyin biz kitobning asosiy qismiga kelgan. Biz bayatni dedik-ku, kitobni cho'ng jihatdan 3ga bo'lgan. Ism, fe'l, harf deb, ism, fe'l, harf deb. Uning oldidan muqaddima shaklida qisqagina ba'zi mazmunlarni bayon qilmoqchi bo'lgan. Bizning bayatdan so'zlaganimiz hammasi muqaddima shaklidagi mazmunlar. Endi kitobning o'zining nimasiga kelsak, kitob cho'ng jihatdan 3ga bo'linadigan bo'lgan. Ism, fe'l, harf deb fe'lni ism, fe'l, harf deb ismni ikkiga bo'linadigan bo'lgan ismul mu'arrab va ismul mabni deb. Ismul mu'arrab asosiy mazmun jihatda 3ga marfuat, mansubat va majrurat deb 3ga bo'linadigan bo'lgan. Undan keyin qo'shimcha mazmunlari muqaddima sifatida va xotima sifatida bayon qilinadigan bo'lgan. Muqaddima sifatida biz ism mu'arrabni tunishtirdik.
i'rob, omil degandek narsalarni tunishtirdik. Ismninki ikkiga bo'linganligini tunishtirdik. Ism mu'arrabni munsarif va g'ayri munsarif deb. G'ayri munsarif bo'lishga sabab bo'ladigan 9 xil omillarni bayon qildik va shundaqla ismniki o'zgarishlarni asos qilgan ismning i'robning 9 turini bayon qilgan bo'ldik. Ism 9 xil holatda i'rob beriladi odatda. Shundan keyin biz darsimizning asosiy mazmuniga kelgandik. Ya'ni ismi mu'arrab grammatikalik o'rinni asos qilib turibdi. Maqsad degani grammatikalik o'rinning asosiy taraflari 3 ga bo'linadigan bo'ldi ism mu'arrabda. Ya'ni marfuat, ya'ni jumladagi o'rin raf'i bo'lgan, jumladagi o'rni raf'i bo'lgan ismlar tizimligi. Ya'ni marfuat va jumladagi o'rni tushumkilish xarakteridagi ismlarning tizimligi, mansubat jumladagi o'rni egilik qilish xarakteridagi ismlar to'pligi majrurot deb. Marfuatni 8 ga bo'lgan to'q, mansubatni 12 ga bo'lgan to'q, majrurotni 2 ga bo'lgan to'q. Bugungi darsimizda dal al-maqsadul awwal, ya'ni ism mu'arrabningki birinchi asosiy qismi marfuatni so'zlaymiz. Fil asma al-marfu'a, ya'ni marfuat xarakteridagi ismlar haqida. Biz necha kundan beri darsning başida davomli deb kelyapmiz. Marfuat 8 turlik bo'ladi. Ba'zi kitoblarda 6 turda bir-ikisini bir-biriga kirishtirib 6 turlik deydi, ammo o'quvchilarimiz yangi o'quvchilar bo'lib bilan o'quvchilarimizning saviyasiga mos shaklda 8 ga bo'lib tafsiliy bayon qilsak bo'ladi. Bularning birinchisi fa'il, ya'ni jumladagi fa'ilning egasi degan gap. Ikkinchisi maf'ul الذي لم يسمى فاعله، yoki maf'ul ma lam yusamma fa'iluhu deb qo'yamiz, naibul fa'il deb qo'yamiz. Ya'ni bulutsiz jumladagi bulutsiz fe'lning egasi. Am buning alaqa bulutsiz jumlaning bulishli holati bo'ladi. Shuni asos qilib turib atagan vaqtimizda al maf'ulul ladzi lam yusamma fa'iluhu, yoki maf'ul ma lam yusamma fa'iluhu. Buning hozir holatini asos qilib turib atagan vaqtimizda naibul fa'il degan nomlarni atsak bo'ladi. Tafsiriy jarayoni inshaalloh o'z navbatida keladi. Üçüncü, dördüncüsü el-mubtada vel-xabar. İsimlik cümlelerdeki cümlenin egisi ve xabar kısmı. İkincisi merfuat, qıtava, merfuat karakterdeki isimler. Beşincisi inna ve inninin hemralarının xabarı. Yani pilga oxşaydigan bir bölük harflar var. Inna, anna, ka'anna, lakin, layt, la'al degan 6 türlük harf var. Şu harf kirgen cümle, mubtada xabar cümle. Mubtada kısmı nasbi qıtava, yani mansubat qıtava. Xabar qismi marfuatda. Şu ma'noda innaning xabari degani shu. Kana va kananing hamrolarininki ismi. Kana va kana o'xshaydigan bir bilik to'liqli shakldagi pillar va naqis pillar deb qo'yamiz. Bu pillar bir jumlaga kirsa, jumlaning igi qismini o'zining ismi deb bir turkumga ayiradi. Burunqi mubtada xabar holatidagi xabar bo'lakni o'zining xabari deb bir turkumga ayiradi. Ondan keyin ba'zi i'rob jihati olsun, ma'no jihati olsun, garchi jumladagi igi xabarlik munosabati muslatlaydi xarakter o'zgarmasimi, i'rob jihati va boshqa jihat o'zgarish paydo qiladi. Shu asosda kananing ismisi va kananing hamrolarining ismisi marfuat xarakterga ayriladi shu vaqtda. Ondan keyin laysiga o'xshaydigan ma'nolarning ismi ma'ni jihat laysiga o'xshaydi. Ondan keyin turini yo'q chiqarish uchun kelgan, ya'ni turini yo'q chiqarish uchun kelgan laning xabarimi marfuat qitava biz tuvanda tafsilga kelamiz. Buning birinchi qismi al-fa'il. Al-fa'il, ya'ni fa'il. Fa'il lug'at ma'nosini surishti qilsak, qilg'uvchi degan gap. Ya'ni harakatni qilgan odamni ko'rsatadi. Mushu lug'at ma'nosini asos qilib turib, sizlarga qo'yasizmi, nima narsa bu desa, harakatning ikisi ekanda bo'lsa, harakat degandan keyin fe'l bu yerda. Ismliq jumla emas, fe'llik jumladagi fe'lningki egisi ekan. Ya'ni fe'lni vujudga keltirgan shaxs ekan deb deyalaymiz. Endi arabchada abtur nima dedi desa, kullu ismin, ya'ni kullu ismin qablahu fi'lun aw shibhuhu. Har qanday bir ism bo'lib, bu ismning oldida fil yoki shibhi fil. Fil yoki shibhi fil degani filning rolini o'ynaydigan boshqa turkumdagi so'zlar degan gap. Bu gapni deyishni avvalman tushuntirib qo'yay. Odatda oshkor fil bo'ladi. Daraba, yadribu o'xshash. Ya'ni ba'zida ism shaklidagi ba'zi so'zlarmi fillikning rolini o'ynay oladi. Masalan, ism fa'il, daribun, ism maf'ul, madrubun deganlar
Gerçi bunun nomi ism bo'lsa-mu, xarakter jihatda fe'lning rolini o'ynay oladigan bo'lg'achqa, xuddi fe'lga fe'l maf'ul ketgandek, bularga fe'l maf'ul ketadigan ahvollar bo'ladi. Shuni demakchi, qaytib kelaylik. Fa'il degan nima desa, kullu ismin qablahu fi'lun aw shibhuhu. Har qanday bir ism bo'lib, oldida fe'l yoki fe'lning shibhisi, shibhi fe'l keldi. Yaqumu bihi al-fi'lu. Şu isim bilen fe'l maydonga chiqadi. Yaqumu degani maydonga chiqadi, paydo bo'ladi degan ma'noda. Demakchi o'g'ini bir ism bor. Ismning oldida bir dona fe'l keladi va fe'l xarakteridagi boshqa so'z kelsin bo'ladi. Endi bu ism bilan bu fe'lning munosabati nima desa, shu fe'lni shu ism maydonga chiqqan. Şu fe'l şu ism bilan maydonga chiqqan. Ve yusnadu ilayhi. Yani şu fe'l shuningga bog'lanadi ma'no jihati. Biz qaysi kuni kalam to'g'riq so'ziga vaqtimizda isnad deganni mazmun jihati shuningga bog'lash deb tarjima qilgan emasmi? Yani fe'lning mazmuni shu ismga bog'lanadi. Masalan, qama Xolidun dedi. Shakliga qarab boqaylik, oldida bir dona fe'l keldi, qama. Bu fe'ldan keyin Xolidun deb ismdan birisi keldi. Mazmun jihatda qarab boqaylik, Xolid o'rnidan turdi desa, o'rnidan turish degan harakatni kim maydonga chiqib, kim vujudga chiqdi? Xolid. Va shu Xolid, shu qama Xolidga isnot qilinadi degan gap, jumladagi mazmun jihatda o'rnidan turish degan harakat kimga bog'landi? Xolidga bog'landi. Xolid o'rnidan turdi. Mana shu jumlaning o'zida qama fa'il, Xolidun fe'lning fa'ili bo'ladi. Mayda oshkora fe'l kelib, oshkor fe'lning fa'il bo'lganning misoli. Xolidun qoimun abuhuda. Qoimun abuhuda. Qoimun deb ism fa'ildan birisi keldi. Bu shibih fe'l deb ataymiz. Yani bu mu ism bo'lsa-mu, ma'ni jihatda fe'lning rolini, ma'nisini o'ynay oladi. Mushu qoimundan keyin bir dona abuhu deb ismdan birisi keldi. Cümleni tercih qilib boqayaman. Xolidning dadisi o'rnidan turibdi. Xolidning dadisi o'rnidan turibdi. Endi o'ylab boqinglar, jumlada o'rnidan turdi degan shaxs kim u? Xolidning dadisimi? Dadisi. Anog'anda qoimundan chiqqan qiyam, o'rnidan turish degan ish harakat kim bilan vujudga chiqdi? Xolid bilanmi, dadisi bilanmi? Dadisi bilan. Andiki mush jumla diyana o'rnidan turish degan ish harakat mazmun jihatda kimga bog'landi? Abga bog'landi. Anog'anda qoimun shibhi fe'l, abuhu qoimunninki fa'ilisi, ashibhi fe'l va fa'il har ikkilisi qo'shilib bir jumla bo'ladi, kalam bo'ladi. Endi mushu kalam Xolidunning xabari. Bu yerga kimni to'xtaha? Yani mubtada xabarining jumla bo'ladigan, bunda shakli kammidiq, lekin deb qo'yapman, agar zihninglar elishib ketgan bo'lsa, qolganini unutib ketinglar. Faqat sizlar qoimun abuhu qaraysizlar. Qoimun shibhi fe'l o'rnidan turdi degan ma'no abuhu bog'landi. Shu o'rnidan turish abu bilan maydonga keldi. No'g'anda qoimunni biz fe'l deb qaraymiz, yani ism bo'lgan bilan fe'lning rolini o'ynaydi. Abuhu shu qoimunning nimasi? Fa'ilisi. Mana bu fa'il. Mazara Sa'idun Xolidan. Sa'id Xolidni yo'qlamadi. Mazara Sa'idun Xolidan. Mushurunda zara yo'qlashda bir dona fe'l keldi. Gerçi nefi bulusiz fe'l olsun. Ashu yo'qlamaslik kimdan yuz berdi? Sa'iddan. Mazmun jihatdimi yo'qlamaganlik guna kimga atildi? Sa'idqa. Andaganda Sa'id zaraning musulida fa'il bo'ldi. Fa'il degan shunchalik oddiy. Endi amaliyotda biz arab tilini o'qiyotgan bo'lg'achqa mushu tushuntirishlar o'qishimizga majbur, ammo o'zimiz erkin shaklda bir o'yinni baqsa qoladi. Fa'il degandan keyin ma'nisi nima deb bir savol keladi. Ma'nisi qilg'uch degan gap degan kelim. Ha, shu jumladagi shirkat qilgan, qilingan, yuz bergan, yuz berilgan, qilgan deganda bir xilda mazmunlar bo'ladi. Biz o'ylanib liganda Muhammad Ahmadni urdi desa, bir shirkat yuz berdi, urdi deb. Buni qilg'uchi kim, o'quvchi kim? Muhammad. Bilamiz buni biz. Faqat arab tilidagi jumlaning qurilmasini asos qilib deb da'vatadiki,
Pil faillik cümlelerde fil aldıda kelidi, failisi keyinde kelidi. Mişen çıkarıp alsak buludu. Qaranglar, fail degen her qanday bir isim ki aldıda fil var degenden ki lam fail aldı degap qalsa fail buludu. Fail aldı degap qalsa keyinlikega isim fail buludu. Yani cümledeki mazmun cihati şu fil şu isimga bağlanğanlan bolsa dep tushunib alsak buludu. Xo'sh. Endi misha kelgan vaqtda bir qoidani alohidaligi eskartish to'g'ri keladi. Ammo yuqorida biz fail to'g'riliq so'zlayapmiz. Jumlalarning hammasida fail oshkor kelmaydi. Lekin cho'qim har qanday fil bo'ladi ekan, filning faili ketadi. Bu bir haqiqat, dunyoning haqiqati shu. Yuz bergan har qanday ishning bir qilg'uchisi bo'ladi. Biz shu asosda o'ylanib koinotning İgisining Allah ekanligi, bekor yaratilmaganligi, yaratqusiz yaratilmaganligini biz o'ylab jiq tafakkur qilib ketaylik ku, ha. Endi bu ijtimoiy nima o'ylasaqmi, har qanday bir ishningki cho'qim qilg'uchisi bo'ladi. Endi arab tili jumlasida shu fa'il ba'zida odatdagi ism bo'lib keladi. Masalan, bayatdagi misollarning hammasida ism. Qama Xalidunda, Xalidun qamining fa'ili oshkor ism. Halidun qaimun abuhu qaimunning fa'ilisi oshkor ism. Mazara Sa'idun Xalidanda Sa'id zaraning nimasi fa'ili oshkor ism. Ba'zida damir bo'lib qolgan ahvollar bor. Damir oshkor damirmi bo'ladi, yushrun damirmi ham bo'ladi. Masalan, biz odatda sarafda pil turlab bir narsalarni o'rganamiz va daraba darabu, darabat darabata darabna, darabta darabtuma, darabtum degan, darabtu tumatum ti tumatun deganniki tu ta tumatum ti tumatun degan hammasi fa'il, lekin damir oshkor ism emas. Oshkor fa'il lekin oshkor damir. Ba'zida mushu damir yushrun bo'lib qoladi. Yani qanday vaqtda desa, men bayatin bir og'iz gapni alohidalik sizlarga eskartdim, diqqat qilgan bo'lsanglar, çoqum fail bir cümlede fe'l ve fail keldi. İkisining cümledeki o'rnida fe'l oldida bo'lib qolsa, keynidagi fail bo'ladi. Ammo ism oldida fail keynida bo'lib qolsa, oldidagi ism keynidagining fail olmaydi. Masalan, qama Xalidun deganda Xalidun qama qilib boqayli. Xalid o'rnidan turdi. Xalid o'rnidan turdi. Oldida Xalid va keynida qama va. Ama aldıda qama kelib, keyindan Xalid kelsa, bu iniqla bayatimiz degandek Xalid qamining misludu, fa'il usuludu. Ama Xalid aldı deb qolsa, Xalid cümlenin igisi bo'ladi, keyindagi qama cümlenin xabari bo'ladi. Qamining fa'ili shu desa, ash Xalidga qaytadigan qamining tigidagi damir bo'ladi deb qaraymiz. Damir bo'ladi. Endi o'quvchilarimiz nisha kelgan vaqtda mendan bir savol so'rashi mumkin. O'xshash jumla qama Xalidun bilan Xalidun qama. Nim farqi ma'nida? Ma arab til grammatikasida Xalidun bilan boshlangan, ism bilan boshlangan ismlik jumla deydi ekan. Qama bilan boshlangan fe'llik jumla deydi ekan. Tarjima qilgan vaqtimi avmo Xalid o'rnidan turdi, ma'mo Xalid o'rnidan turdi. Ne farq bor desa? Balog'at nuqtasini aytgan vaqtda ismlik jumladan muqimlik chiqadi. Fe'llik jumladan sharkatning yuz berganligi chiqadi. Agar biz Uyg'urchada shuni farqlantirib tarjima qilamiz desak, manda tarjima qilsak to'g'ri bo'lishi mumkin. Qama Xalidni Xalid o'rnidan turdi. Bayatning o'tiraqliqda hozir o'rnidan turdi. Normal ma'no. Ammo Xalidun qamani Xalid o'rnidan turuqliq. Xalid o'rnidan turuqliq. Ani turdi. Burununda emas, ama turuqliq desa, burunmashda, hozirmashda bir xil muqimliqlik chiqadi. Muqimliqlik sharkatning paydo bo'lishini ifodalagandan boshqa, paydo bo'lgan sharkat muqim turuqliqni subut va ba'runda deb jumla ismiyadan subutni chiqib qolgan şey ifodalagan. Ammo xoligan jumla bundan ishlatilib olmaydi. Mana misol uchun o'xshash bir jumla ishlatishimiz emasmi? Shu narsaning xarakteriga qaraymiz. Xarakterida muqqim turadigan ishlar bo'lib qolsa, cho'qim mana jumla ismiy shaklda. Xarakterida o'zgarib bilan to'xtab qoladigan ish bo'lib qolsa, qanday shaklda? Hudus shaklda ifodalaymiz. Ammo sizning bilmoqchi bo'lganingiz o'rinda jumla ismiydan, ya'ni Xalidun qamadan
muqimliqlik, turaqliqlik chiqsa, jumla fe'liyatning qama Xalidundan hudusluq, tajaddudluq şirketning yangilangan, paydo bo'lgan va paydo bo'lib to'xtab qolmaydi. Uzluksiz muqim tumasdan to'xtab qoldigan bunday bir hodisa ifodalanadi arab tilining bu alohidligi shu. Endi o'zimizning gapiga kelsak, har qanday fe'lga chuqum fa'il ketadi. Mayli fa'il oshkora bo'lsa ketadi, damir bo'lsa ketadi, damir oshkora damir bo'lsa ketadi, yushun damir bo'lib qolsa chuqum fa'il bo'lmasa bo'lmaydi. Abturmada o'tadi va kullu fi'lin har qanday fe'l bo'lsa la budda lahu min fa'ilin marfu. Marfu shakldagi fa'ildan birisi kerak. Chuqum fe'lga fa'ildan birisi ketadi. Muzharan kana, ya'ni oshkor ism bo'lsin o fa'il, tırnaqning keyniga qaranglar. Aw mudmaran yoki damir shaklda keyin bo'lsin, fa'il bo'lsin. Masalan, oshkora o'g'ini biz bayatni qama Xalid, zahaba Sa'id dedik, shu oshkora fa'il, zahaba fe'l, Sa'idun fa'il. Yushrun degani Sa'idun, zahabada men bayatni tarkib qilib berdim, ayirib. Sa'id jumlaning egisi, fa'il emas. Zahaba onun xavri jumlaning xabar, jumla ma'ul, chunki ichiga kirganimizda zahaba bir pillan emas, bu jumla. Chunki ma'pilning tahdidi bir dona fa'il bor. Fa'il ikkisi jumla uludu, jumla Sa'idning xabar uludu. Unda o'ganda Sa'idagi zahabaning fa'ilisi oldidagi Sa'id emas, balki ostidagi damir. Bu yerda zahabaning fa'ilini damiri deymiz. Demak, har qanday fe'lga fa'il ketadi, oshkor bo'lsin ketadi, yushun bo'lsin ish qilib fa'il ketadi. Endi agar fe'l mutaddi bo'lib qolsa, buning ham maf'ulun bih nasbi xarakteridagi maf'ulun bih mi ketadi? Xalidun zara Sa'idanga o'xshash. Buning bayoni inshaalloh maf'ul qo'yamiz, lekin fe'l mutaddi bo'lib qolsa, fa'il maf'ulun bih tan ketadiganligi lozim. O'timsiz fe'l bo'lib qolsa, fa'ilning ham kifoya qiladiganligini bilib olsak bo'ladi. Endi mishada muhim halqadan birisi bor. Har qanday fe'lga fa'il ketadi dedik, fa'il oshkor bo'ladi dedik, yushurun bo'ladi dedik. Oshkor yushurun bo'lgan vaqtda jumladagi fe'lning shakliga ta'sir ko'rsatadi. Masalan, akaga misolni olaylik biz. Zahaba Sa'idunda fa'ili qaysi? Sa'idun. Sa'idun zahabada fa'ili qaysi? Tegdiki huwa. Buning qaysi jihatda farqi bor, qaysi jihatda ta'siri bor desa, mush jumladagi fa'il ikkilik ko'plikka aylangan vaqtida jumlaning qurilmasida farq chiqadi. Andos biz fa'il oshkora kelganini ikkilik ko'plikka aylantirib boqaylik. Zahaba Sa'idunni ikkilikka aylantirsak, albatta hamma bilasizlar fe'l ikkilik bo'lmaydi. Ikkilik bo'lgani fa'il Sa'idani, zahaba Sa'idani. Bas fe'l birlik holatda saqlanadi. Sa'idni ko'plikka aylantirib boqaylik. Zahaba Sa'iduna yoki zahaba Zayduna degandek. Yani fe'l o'xshashlar birlikka. Andoqam bir qoida chiqaylik. Fa'il oshkor jumlada fa'il ikkilik bo'lsin, ko'plik bo'lsin, fe'l birlik holatini saqlaydi. Bu bir qoida. Endi aksiga kelaylik. Yana fe'l keynida kelib ismning uning fa'ilisi yushun kelgan shaklni. Yani Sa'idun zahabaning fa'ilini yushun dedik emasmi? Endi mushurunda biz fa'ilni ikkilikka aylantirish muhtoj bo'lamiz. Sa'idani zahaba. Nimishqa? Bu yerda ikkilik o'g'ini fe'l emas, fe'lning keyiniga damir. Sa'idan ikkilik o'g'achqa ashu zahabaning tigidagi damirmi ikkilik bo'lishga muhtoj. Shunda o'g'anda fe'lning shakli ikkilikka o'zgarib, nima bo'ladi? Zahaba bo'ladi. As-sa'iduna zahabu. Unda o'g'anda bir qoida chiqaylik. Agar fe'l yushunib qolsa, qanday qilinadi? Birlikka birlik, ikkilik, ko'plik qilinadi. Bir yig'inchoqlaylik. Fa'il oshkor bo'lgan vaqtida fe'l birlik shaklda keladi, birlik keltiriladi. Fa'il yushun bo'lgan vaqtda fe'l fa'ilga moslashtiriladi. Birlik bo'lsa birlik, ikkilik bo'lsa ikkilik, ko'plik bo'lsa ko'plik. Mana shaklda. Abturda o'tadi. Agar fa'il oshkor ism bo'lib qolsa, wahidal fi'lu abadan. Wahidal fi'lu degani fe'l birlik shaklda keltiriladi, birlik qilinadi. Masalan, darasa Zaydun, darasa Zaydani, darasa Zayduna. Bu qoidaning bayon so'zlagan qoida. Agar fa'il yushurun bo'lib qolsa, yushurun fa'il bo'lib qolsa, fe'l birlik fa'ilga birlik keltiriladi, ikkilik fa'ilga ikkilik keltiriladi, ko'plik fa'ilga ko'plik keltiriladi. Masalan, Zaydun darasa, az-Zaydani darasa, az-Zayduna nimo darasu. Mana shaklda. Xo'sh.
Anikin azır payılının bayanında payılığı münasebetlikini pilinin özgürlüş doğruluq sözlavatımız go azır bize. Yine şunun münasebetlik biz bilip mezmunlarga okup etsek buludu ha. Mesela biz hazır payıl aşkara kep qalsa pil birlik keltirildi. Payıl üçün kep qalsa birlik, ikişkilik, köpük keltirildi emasmi? Endi payılның er ayallıqı pilga ta'sir ko'rsatdi. Er ayallık. Arab tilidagi bir müşkila, bizning Uyg'ur tilida yo'q müşkildan birisi ayallık ikki xil. Birisi ras ayallık, birisi yolg'on ayallık. Yani bu yerdagi ras ayallık, yolg'on ayallık degani amaliy erkak kishi deb ayriladigan jonliqlarning ayollarga qarata qo'llaniladigan ayallık, ras ayallık bo'ladi. Yani haqiqiy ayallık, muannaslik bo'ladi. Ammo jonsiz narsalarning ba'zisini gar jonsiz narsalar erkak kishi deb ayrilmasa-mu, lekin ayallık shaklida muomala qiladigan. Mana biz muannas g'ayri haqiqiy, yolg'on yani haqiqiy bo'lmagan majaz ayallık deb qo'yamiz. Ras ayallık bo'lgan fa'illar bilan, raslam ayallık bo'lgan fa'illar bilan g'ayri haqiqiy bo'lgan ayallık shakldagi so'zlar fa'il bo'lib qolgan vaqtda pilga ko'rsatadigan ta'siri farqlanadi. Ana birdan kelamdi. Agar fa'il muannas haqiqiy bo'lib qolsa, ikki siziqni o'tirdiki muannas haqiqiyning ta'rifati. Ya'ni muannas haqiqiy deganimiz uning qarshisida jonliqlardan erkak bo'ladi. Erkak kishi deb ayriladigan jonliq narsalarning aytishisini muannas haqiqiy deymiz. Mana muannas haqiqiy bo'lib qolsa, fe'l mangu muannas. Ya'ni demak o'g'ini fa'il ayol kishi bo'lib qolsa, fe'l mangu ayol kishi keltiriladi. Agar fe'l bilan fa'il o'tirgan fasli tushmasa, bunun ta'siri fasl chiqib qolsa, erkak ayollik keltirisi bo'ladi. Masalan deyli, qomat Hindun. Hindun degan xuddi bizning Uyg'ur tilimizda Mayram, Amina degandek shu arablardagi ayollarning ismi bu ayol kishi bu. Haqiqiy ayol kishi hamdi. Bunda holatda fe'l cho'qim ayollik keltirish vojib. Agar ulashmasa ikkisini o'tirg'a fasli tushmasa degan emasmi boya? Fasli tushib qolib, ulashmay qolib qolsa, vaqtda ayollik keltirisi bo'ladi. Darasal yawma Hindun اليوم o'tirdi. Yoki agar xohlasangiz darasatul yawma hindun deb ayollik ismi bo'ladi. Yana shuningdek muannas g'ayri haqiqiy bu. Muannas g'ayri haqiqiyning bayatini deganimiz erkak kishi deb jonliq narsalarning ichidagi ayolni muannas haqiqiy degan bo'lsak, ani muannas g'ayri haqiqiy degan jonsiz narsalarga muannas shaklda muomala qilganlari muannas g'ayri haqiqiy bo'ladi. Muannas g'ayri haqiqiydimi ayol keltirish yajuz. Talaati shams degan erkak kishi emas. Faqat arab tilida ayollik shaklda muomala qilindi. Mana ayollik shaklda talaatish deb muomala qilsak bo'ladi. Agar xohlasangiz talaat shams deb erkak shaklda mana desangiz bo'ladi. Ammo hammasi qanachaqdasi fe'l fa'ilga muqaddam bo'lsa, degani fa'il oshkor bo'lsa. Ammo fe'l fa'ilga muaxxar bo'lib qolsa, degani fa'il yushun bo'lib qolsa, mayli muannas haqiqiy bo'lsin yoki muannas g'ayri haqiqiy bo'lsin, fe'l muannas keltiriladi. Iza kana mutaakhiran keyin bo'lib qolsa, unnisal fe'l muannas keltiriladi. Masalan, ash-shams tala'at keskinlam. Bu bir. Yana birisi jamu taksir. Jamu taksir deb birlikning shakli o'zgarib ko'plikka aylantirilgan bir shakllar bo'ladi. Bu erlik bo'lsin, ayollik bo'lsin, bular muannas g'ayri haqiqiyga o'xshash degani, ya'ni erlik ayollik shaklda keltirilsa bo'ladi. Har qancha erlik bo'lsin-mi, ayollik bo'lsin-mi, qamar rijal, qamatir rijal, qaman nisa, qamatin nisa degandek mana shaklda keltirilsa bo'ladi. Andan keyin yana shu mazmunlar oddiy mazmun bo'lg'achqa tizmamamiz a. Andan keyin fa'illan maf'ul odatda fil mutaaddi bo'lib qolsa ham fa'il ham maf'ul keladi emasmi? Fa'illan maf'ulning o'rni qanday bo'ladi desa, oldida fil keladi, bilan bilamiz. Keyindan fa'il keladi, eng oxirida maf'ulun bo'ladi. Ma'u haqiqiy asli tartib. Shuningdek tur ma tartib ham deylik, keskin yajib tartib bo'lmasin, shu tartib asli. Ammo fa'illar maf'ulni ayirg'ilolmaydigan shakldagi fa'il maf'ul bo'lib qolsa, ya'ni i'robiy jihatda biz to'qsirati bayon qilgandek maqsur ismdek ayirg'ilolmaydigan bo'lib qolsa, ya'ni fa'ilni maf'ulun bihi muqaddam qilish vojib, ikkilisi maqsurayn ism maqsur bo'lib elishib qilishdan qo'rqilsa. Chunki asl o'rin fa'il oldi maf'ulun bihi keynida. Ayirgan bo'lgandan keyin asl o'rinda qo'yamiz. Fa'il oldidagi maf'ulun bihi nadiki keynidagi. Mesela Musa ise keskinlan Musa'nın fail deyimiz. Her gün ezip tezip İsa'nın Musa'nın aldığı ötküzüp mef'ulun bir aldığı desek bombaydı. Ama onun failin bir mukaddem kılış vacip kanacağda eliş kanmaslıkını takaza kılıdığan qarin tepilip qalsa, meyli o işkilisi maqsurayn bo'lmasin. Demek eliş mizaq mesele ma'na olğaçqa, ma'na to'g'ri chiqsa, o vaqtda buluyoruz. Çünkü balag'atning qoidasi bo'yicha maqam bir o'rinda maf'ulun bihi muqaddam qilishni taqozo qilsa, keltirsak bo'ladimi shunda? Akalal-kum masra Yahya Amutne qana qildi yedi desa masalan. Tabii ki Yahya Amut neydi? Amut Yahya'ni yemaydi masalan. Mesela Xalidan Sa'idun deb Xalidanning zivar qo'yilib, Sa'idunning pesh qo'yilib, i'robning oshkor bo'lganligi qalbimizda har gizmo
maf'ullan fa'ilni erishtirmaydi. Mushunda qarinlar topilgan ahvol ostida maqom taqozo qilsa, maf'ulun bihni oldiga o'tkazsak, grammatika jihatdan xatolik emas degan gap. Maqom taqozo qilsa, grammatika jihatdan xatolik emas. Ondan boshqa ana shu fe'l fa'ilga munosabatli yana bir mazmun qarina topilgan yerda haythu kanat qarinatun degani qarina kanat vujudat ma'nosida topilgan o'rinda fe'lni tashlash yajuz. Amsha kelgan vaqtda men bir umumiy qoidadan birini deb beray. Arab tilininki eng chong alohidligi jumladagi qaysi bilakni tashlaversakmi, jumlaning ma'nosi normal ifodalansa, arab tilida tashlashga bo'ladi. Arab tilida ifodalansalam, ma'noga xalal yetmasalam, ma'no to'g'ri chiqsalam, har qanday bilakni tashlasa bo'ladi arab tilida. Ma'no buzilmasalam. Bunaqa har o'rinda har xil shaklda keladi, ammo men oldin bilan deb berdim sizlarga. Bundan keyin gap qavruladimi, shu bo'yicha muomala qilsak. Masalan, ma'runda o'tdi mana. Qarin tepilib qolsa degan gap, ya'ni ifoda alomat tepilib qolsa, ma'no to'g'ri chiqsa, filni tashlasak bo'ladi. Masalan, Saidun deb qo'yamiz. Men jaa degan odamning javobi ishni tak chekdi. Ishni ochdim. Ichidagilardan birisi, kim keldi? Kim kelibdi dedi. Men jaa degani kim kelibdi? degan men qopab Ahmad deb qo'ydim. Ahmad kelibdi demasammi, savolning qarinasi bilan, savolning ifodasi bilan mayadagi Said yoki Ahmad degandagi mush bir tal so'zning oldidagi fe'l changil bo'ladi. Ya'ni shuningdek fe'l fa'ilni billa tashlashgan bo'ladi degani, ya'ni tabi masalan deyli, ha deb qo'yamiz, aqama Zaydun degan jumlaga degan savol jumlaga berilgan javobda, ha Zayd o'rnidan turdimi desa, ha desak Zayd o'rnidan turdi degan bo'ladi. Mana bir umumiy qoida sababli. Ma fa'ilning babiga chiqa, fe'lning fa'ilning babiga nisbatan so'zlayotdi ma gapni. Ammo jumlaning har qanday bo'ligida qarina tepilib qolsa, dalil pak tepilib qolsa, jumladan shu ma'noni aloqali saqlam, qanaqasi bo'ladi, tashlavasi bo'ladi. Har qanday bo'lakni. Shuning bilan marfuatga munosabatlik birinchi qism fa'ilning ahvoli tugadi. Ikkinchi qism kelayli al-maf'ul ma lam yusamma fa'iluhu yoki maf'ulul ladzi lam yusamma fa'iluhu yoki naibul fa'il. Al-mushakkaga vaqtda bu nima degan gap desa, ba'zida jumladagi fa'ilni tilga olmaslik ehtiyoji tug'iladi. Masalan, kechasi birisining bir narsa o'g'irlanib ketdi, masalan, mashinasi deyli. O'g'irlagan odamningki kimligini o'qimaymiz. Shu vaqtda ifodalaymiz-ki, mashina o'g'irlanibdi, chunki o'g'irlabdi desa kim u deydigan savol tushadi. Uni javob bermaymiz. Buna ehtiyoj. Yoki biz qo'rqib gapini qilmaydigan odamdan birisini uribdi. Masalan, Ahmadni uribdi olsa, biz duriba Ahmad deymiz. Ahmad tayoq yebdi, urilibdi deb. Agar biz daraba desak, cho'qim fa'ilni keltirish to'g'ri keladi. Fa'ilni keltirib qo'ysak, aningdan adabimizni yeymiz. Demak, bu ehtiyoj tufaylidan biz fa'ilni tashlashga muhtoj bo'lib qoldik. Ammo bir jumla biz oldingi kuni bir darsda o'qib o'tdik. Har qanday bir jumla bo'lish uchun musnad ila jumlaning ega qismi va musnad xabar bo'ligi bo'lish kerak. Fa'il bo'lganida ega qismi bo'lmaydi. Qanday qilamiz desa, mush jumlaning qurilmasiga o'zgartish kirgizamiz. Ya'ni jumlada hozir fa'il bor. Maf'ulun bih bor. Fa'il yo'q. Fa'ilni tashlashga majbur biz. Majbur. Fa'il qoldi, maf'ulun bih qoldi. Qanday qilamiz desa, ma maf'ulun bihning ma'nosini maf'ulun bihdan o'zgartirib o'tmasdan shaklini fa'ilga o'zgartiramiz. Shakli fa'il, ya'ni jumlaning egasi, ma'no jihati yana maf'ulun bih. Masalan, bayatdan qadek daraba Muhammadun Ahmada degan jumlada Muhammadni tashlab o'tish ehtiyoji tug'ilgan bo'lsa, biz endi daraba Ahmad deb aklamaymiz. Chunki savol tushdi bizga. Kim u deb? O vaqtda bu kalam bo'lmay qoladi. Kalam degan mufid, bil isnot bo'lish kerak-ku, biz oldin so'z so'zlagandek. Nima deymiz desa, darabaninki ma'lum, ya'ni aniq shaklini majhul, aniqsiz shaklga o'zgartirib, duriba qilib, Ahmadda degan maf'ulun bihni shakl jihatda fa'ilga o'zgartiramizki, Ahmadu. Ammo ma'no jihati maf'ulun bih bo'laveradi. Ya'ni Ahmad urilibdi, tayoq yebdi degan kalam ha deb to'xtaymiz endi gapni. Mashina o'g'irlanibdi. Ha, to'xtaymiz. Asli mashinani o'g'irlabdi asli maf'ulun bih.
mashinani o'g'irlabdi degan jumladagi mashinaning o'g'irlanganligi bilan mashina o'g'irlanib demak mashina ikkala jumlada ma'niyat o'xshashmab ulun bi asli. Lekin a jumlada shaklanmab ulun bi var o'qilyotdi, ma jumlada shaklan fa'il shaklda nima o'qilyotdi? Pesh o'qilyotdi. Endi jumlaning egisi bo'lib qoldi. A jumla saraqa sayyaratha, as-sayyaratha degan jumlada maf'ulun bihi. Jumlaning egisi emas, lekin ma jumlada suriqat as-sayyaratu degan jumlaning egisi. Ma'ni jihatda o'xshash, ammo lafz jihatda a maf'ulun bihi mayada fa'il shaklda. Ana buni nim deb ataymiz desa, fa'il desek de bo'lmaydi, chunki fa'il emas, asli ma'ni jihatda. Maf'ul desek de olmaydı. Çünkü hazır cümlede o maf'ulun bihi emas. Cümlede, cümlenin şekli cihette. Maf'ulun bihi olmaz, cümlenin ilgisi olmaz. Cümlenin ilgisi o. Anda nimde batayımız ise bunu gramatikçiler her xil atgan. Yani faile tilg'i ilinmagan cümlenin maf'ulun bihisi. Veya da hem de faile tilg'i ilinmaqlıq öz maf'ulun bihi. İkkilige çıktı. Mef'ul ma lem yusamma fa'iluhu. El-mef'ulul lezi lem yusamma fa'iluhu. Fa'ili taşlanıp ketken cümlenin mef'ulun bihisi. Asli mef'ulun bihi ekanligini deprivatıdır. Ama yeni bir bilim ulamalar gramatik ilmi bununla naibul fa'il deb isim qo'yaqlar. Fa'ilninki o'rinda turayotgan vakil fa'il. Vakil degan gap fa'il emas, fa'ilning o'rnida jumlada vazifa o'tayotdi deydi. Chunki suriqat as-sayyara degan jumladagi as-sayyara ma'ni jihatda maf'ulun bih. Maf'ulun ala musamma fa'illigini to'g'ri. Lafzi jihatda fa'ilning o'rnida turyapti grammatik jihat. Unda naibul fa'ilmi to'g'ri. Shu ikkili ism bir tarafini tutgan. Maf'ulun ala musamma fa'il desa ma'nini asos qilib turib, suriqat as-sayyara degan sayyara maf'ulun bih asli degan ma'no oladi. Naibul fa'il desa hozirgi jumladagi o'rinda bu fa'ilning o'rnida jumlaning egasi bo'lyapti deb fa'ilni asos qilib turib qo'ygan atalg'i. Shunga ikki xil atalg'ining ikkilisi bo'ladi. Maf'ul ma'lum musamma fa'il desekmi bo'ladi, naibul fa'il desekmi bo'ladi. Masala mushu savoqlashlar. Asli maf'ulun bi ken shakl jihatda fa'ilning o'rnida qo'yilib, buningga naibul fa'il degan ism qo'yilgan. Lafzi jihatdagi muomalada buningga fa'ilning muomalasini qilamiz. Ma'ni jihatda maf'ulun bi deb muomala qilamiz. İki xil muomalalar mangamiz. Bumu shakl jihatni asos qilib turib marfuatning tavalligiga hisob. Abtur davatudu maf'ul ma'lum yusamma fa'il degan nima desa, kullu maf'ulin huzifa. Asli maf'ul bu. Lekin huzifa fa'iluhu. Fa'ili tashlangan. Üzücü desa maf'ulni qoldirdi qoldirilmay va uqimal maf'ul. Bu maf'ul fa'ilning o'rnida tug'izilgan. Asli maf'ul. Hazırki o'rin fa'il. Chapan fa'ilning chapini. İçideki adam, chapanning içideki adam maf'ulun bih asli. Demek içi maf'ulun bih. Yani ma'nisi maf'ulun bih, lafzi fa'il. Buni naibul fa'il deb ataymiz ham. Maf'ul ma'lum musamma fa'il deb ataganga o'xshash. Masalan, nusira sa'idun. Sa'id yordam berildi. Asli yordam berdi kim o? Yordam berguchi. Xalaqallahul insana. Failisi lafzul jalala. Xalaqallahu al-in. Endi hammalarni qo'ygandan keyin tilg'amsaqim bo'ladi. Shu tufaylidan lafzul jalala tashlandi. Xalaqal insana qab qolsa to'liq jumla bo'lmay qoladi. Buni qanday qilamiz? Xalaqani xuliqa o'zgartirib, al-inson degan maf'ulun bihni fa'il shaklga kirgizamiz. Ma'ni jihati o'xshashlar inson yaratılg'uchi shaklda ifodalanadigan gap ma'no. Dikkat qildingizmi, ma'ni jihati maf'ulun bih. Shu ma'ni aytgan vaqtda maf'ulun bih shaklda aytiladi. Ammo lafz jihatda fa'il. Bütün fa'ilning qoidalari mushaga keladi. Masalan, biz fa'ilda fa'il oshkor bo'ldi, zimir muzmar bo'ldi dedik. Şu qoidani aynısını ekelimizki. Çünkü şekil cihati fa'il emasmi bu? Maf'ulun naib fa'il oshkor bo'ldi, muzmar bo'ldi. Bayatimiz fa'ilni fa'il oshkor bo'lib qolsa, fil mangu birlik keltirildi degan maf'ul ma'lum musamma fa'il oshkor bo'lib qolsa, fil mangu birlik keltirildi. Fa'il yushrum bo'lib qolsa, maslashtirildi degan-tuk, maf'ul naib fa'il yushrum bo'lib qolsa, majhul bilan maslashtirildi. Misal o'zing aytib olsanglar bo'ladi. Masalan, duriba zaydun, duriba zaydan, duriba zaydun degandek. Fa'il muannas haqiqiy bo'lib qolsa, o'tirg'i fasl tushmasa, fil mangu muannas keltirilish vojib degan-tuk, maf'ul ma'lum musamma fa'ilmi shu. Agar o'tirg'i fasl tushib qolsa, tazkir ta'nis yajuz degan-tuk, maf'ul ma'lum musamma fa'ilmi shu. Muannas g'ayri haqiqiy bo'lib qolsa, tazkir ta'nis yajuz degan-tuk, bu shu. Hamma qoidaning hammasi ashadagi qoida mishay keladi. Shu buni lafz jihatda fa'il o'xshash muomala qilsak bo'lar, lekin ma'ni jihati maf'ulun bih. Shunga turda o'tida qisqartirib va hukmuhu buning hukmi pelini birlik keltirish, ishkilik keltirish, ko'plik keltirish, erlik keltirish, ayollik keltirish.
qatorliq jihatlarda fa'ilda siz o'rgangan mazmunlarning qiyos bilan bo'lgan gap shuning qoidasi bilan bo'ladi. Shuning o'qishib turib, shu qoidalar bilan, shu xil qoida shaklida xulosalasangiz bo'laveradi deydi. Shuning bilan marfuatga oid ikki tur. Birisi fa'il, yana birisi maf'ul ma'lum musamma fa'il tugudi. Endi marfuatning nechinchisi? 3-chisi. Marfuatning 3-chisi. Yani 9-darsda kelibdi kitobda al-mubtada, 4-chisi al-xabar. Yani 3-chi, 4-chisi al-mubtada val xabar. Yani arab tili grammatikasininki yerini egallaydigan, arab tili grammatikasining yerini egallaydigan qoida. Endi al-mubtada val xabarni boshlashdan ilgari sizlarga bir narsani eslatish to'g'ri keladi. Biz bundan ilgari o'qigan kitoblarimizda, masalan, Durusul Arabiyya olsun, Al-Arabiyya Bayna Yadayk olsun, va yoki boshqa kitoblarimizda olsun, jumlani yangi dars boshlagan o'quvchilar ikkiga bo'linadi. Ismliq jumla, fe'illik jumla. Ism oldida kelsa ismliq jumla, fe'il oldida kelib qolsa fe'illik jumla. Masalan, Muhammadun talibun ismliq jumla, qama Muhammadun fe'illik jumlada jiq so'zlab ketdik. Endi nahviy jihatga, buning ma'ni jihatdagi alohidligi bilan bayda darsning boshida so'zlagandek subutliq yoki hudus ma'nosi va buni inshaalloh asta-asta shu munosabatlik o'rinlarda deb ko'rsatib mangamiz, qilib qolganini balog'at o'qiymiz. Ammo grammatik jihatdagi bu ikkisining farqi, masalan, atalg'u jihatda fe'illik jumlada biz cümleningki fe'il bo'lakini fe'il deb ataymiz. Grammatiklik o'rni yo'q buningki. Fe'ilning grammatiklik o'rni olmaydi. Inshaalloh shu mu'rab oxirlashguncha biz grammatiklik o'rni va jumlalar, o'rni yo'q jumlalar deb hamini ayirib beramiz. Shuning qatoridan fe'ilning grammatiklik o'rni olmaydi. Ammo fa'ilning grammatiklik o'rni raf'i. Atalg'u jihatda fe'il va fa'il. Endi ismliq jumlada beshidagi mubtada oxiridagi nima bo'ladi? Xabar. Ammo bir yangi o'quvchi nisbatan degan gap, ba'zi mubtada xabarni o'rnamoqchi qoldigan ahvollar bor. Endi aniqroq degan vaqtimizda jumlaning mazmunining egisi o'g'ini, jumlaning mazmuni shuningga qartilg'ini, jumlaning mazmuni shuning ustiga tushgani ega bo'ladi. Ya'ni mubtada bo'ladi. Jumlaning mazmunini yakunlagan bo'lakni biz deymiz xabar deymiz. Muhammad talibun desa, jumlaning mazmunidagi bir o'quvchining o'quvchi ekanligi bayon qilindi bu yerda. Shu bayon kimga bog'landi? Muhammadga. Demak, Muhammad jumladagi mazmunning, bayonning egisi. Mushu bayon nim bilan oxirlashdi, nim bilan yakunlandi desa, talibun degan bilan yakunlandi. Bizning hukmimiz shu jumlaga, xabarga qarab bo'ladi. Muhammad qanday odam? Talibun, ha, o'quvchi ekan. Sariqun, o'g'ri ekan. Qotilun, qotil ekan. Muhammad ashi qanday jumla kelsa, qanday so'z kelsa, oxirida biz jumlaga shundoq deb qana qilamiz, hukm chiqaramiz. Demak, hukm xabarga munosabatli. Butun hukmlar kimga bog'lanadi? 5-dagi jumlaning 5-dagi egisiga qarab bir belgilanadi. Ma'u muslay deymiz. Ya'ni buning grammatikadagi atalg'usi, ma'nodagi atalg'usi muslay, grammatikadagi atalg'usi al-mubtada jumlaning boshlanma qismi. Al-xabar jumlaningki xabar, ya'ni oxirgi xulosalanma bölüki. Xabar degan xulos degan gap xuloslarning bölük bo'ladi. Bizning hozir o'qimoqchi bo'lgan mubtadaning marfuatning 3-chi, 4-chi qismi al-mubtada va xabar. Buning munosabatlik bir-biriga ahvollar shuni o'qib olsak bo'ladi. Tamam. An abtur bizga mubtada xabarda bunda ta'rif qilib turadi. Mubtada xabar deganimiz ikki ism bo'lib, mujarradani anil awamil lafziyya. Lafzi amillardan xoli degani mubtada xabarning grammatikalik o'rnini biz hozir raf etdik emas marfuatga. Lekin buni biz qaysi kuni darsning boshida cho'qim grammatikalik o'rin paydo qilib bir omil ketadi degan to'q. Jaa degan fe'l mush bir jumlada fa'ilning o'rnini paydo qildi, maf'ulun bihning o'rnini paydo qildi. Ra'a degan fe'l, ra'aytu Zaydandagi ra'a degan fe'l fa'illik o'rin paydo qildi, maf'ullik. Demak, ashada bir omil bo'lganlik uchun jumladagi o'rin paydo bo'lgan, raf'i paydo bo'lgan, nasb paydo bo'lgan. Ammo mubtada xabarningki raf'iligining, marfuatligining o'rinni paydo qildigan bir lafzi omil bo'lmaydi. Demak, ma'u lafzi omildan xoliligini bu bir ma'naviy jihatda, ma'no jihatda bir jumlaning egasi xabar deblan o'rin berilgan, ammo lafz jihatda bunga ta'sir qilgan ikkinchi omil yo'q. Mubtada xabarning lafzi omil yo'q degan gap. O ikisining biri musnadun ilayhi mubtada deb ataladi, jumlaning ikki qismi.
Yani cümledeki hüküm bağlanılan taraf. İkincisi musnadun bih deb atıldı. İkincisi musnadun bihtur. Xabar qismi musnad degan gap cümledeki yüklenme mazmun, bağlanma mazmun. Yani xabar deb atıldı, xulos degan gap. Saidun waqifun desa cümledeki umum mazmun Saidga bağlanadi. Nim bilan bağlanadi? Waqifun bilan. Waqifun desa turibdi deymiz. Qoidun desa o'tiribdi deymiz. Masalan, mashin desa minibdi deymiz. Masalan, mashin desa. Endi mushundaki raf'i grammatikalik o'rin nima mushkilasi raf'i? Al marfuat grammatikalik o'rinda nima paydo qildi desa, raf'ilikning omili, grammatikalik o'riniga ta'sir qilgan omil o ikkisida ma'naviy degan lafzi yo'q. Ma'naviy degani ma'na shu, boshqa narsa emas. U o'zimi jumlaning boshlanishi. Demak, mashkisiga lafzi omilsiz grammatikalik o'rin berilgan demakchi. Ma'ni degan gap shu gap shu. Xo'sh, mubtada xabari tugidi. Endi qolgan mazmunlar, keyingi mazmunlar mubtada xabariga munosabatlik qo'shimcha mazmunlar. Anglab bitib ketaylik. Mubtadaning asli ma'rif bo'lishi kerak. Chunki biz jumla mazmunini birovga bog'lamoqchi. Tunmaydigan odamga, bilmaydigan odamga mazmun bog'lab bo'lmaydi. Bir odamni o'quvchi turishtirish uchun, adam bizni faloni vaqt desa, ha desa o'quvchi. Andigan tushundingmi? U odamni tunmasam bo'lmaydi. Shunga mubtadaning aslisi ma'rif bo'lishi kerak. Xabarning aslisi nakira bo'lishi kerak. Ma'bur qoida. Ammo nakira sifatlansa degan gap odatda nakira degan balkim sizlar tushunsizlar, mazmuni cheklimisiz bir mazmun degan gap nakira degancha. Cheklimisiz. Masalan, o'quvchi. Butun o'quvchining hammasi bu o'quvchining tahtiga kiradi. O'quvchi tirishchan desa, bu tirishchan degan gapni qaysi o'quvchiga gapiramiz? Bog'liq bo'lmaydi uni, chunki biz o'qimaymiz qaysi o'quvchiligini. Shunga nakira mubzo bo'lmaydi. Lekin ashu nakira sifatlansa degan gap, sifat degan gap cheklimisiz mazmunni ma'lum doiraga kiradi. Ma'lum doiraga, masalan, Uyg'ur o'quvchi. O'quvchi degan cheksiz bir doira Uyg'ur degan yerda cheklandi. Demak, ma'lum bir doiralik paydo bo'ldimi? Biz bekitalaymiz. Uyg'ur o'quvchilar tirishchan. Uyg'ur o'quvchilar tirishchan. Deb bizningki mazmunni bog'lashimizga bir tutqu paydo bo'ladi. Nakira degan gap tutqusiz bir mazmun degan gap, cheklimisiz, tutqulanmaydi uni. Bekitilolmaydi uni, ammo sifatlansa degan gap doirasi talashtirilib, ma'lum bir doiraga qana qilinsa, yig'ilsa, ma'lum doiraga yig'ilib, biz tutqululdigan bir bog'liq bo'ladigan bir tutunchidan bir tutqudan birini topa olsak, shu vaqtda mubzavos bo'ladi. Shu vaqtda turadi, sifatlansa mubzavos shu turistaydi. Mush bir lam qoida bor. Keyingi mazmunlarimiz mushun tahta kirgizadi. Masalan, wala abdu mu'minun khayrun min mushrik. Qul mushrikdan yaxshi desa, qaysi qul? Bu bir mubza qilolmaydi. Mu'min degandan keyin daris mu'minlar qulib ketgan taqdirdimi erkin mushrikdan yaxshi deb bir doirlik oldi. Biz yaxshi degan hukmni bog'lay olamiz uningga. Ya'ni shuningdek boshqa yo'llar bilan xoslashtirish deganmi, umumiy bir cheklimisiz holatdan ma'lum doiraga qana qilish xoslash degan gap. Doiraga akilish degan gap. Doiraga akilinsa, qanday shaklda akilinsa bo'ladi? Doiraga akilinsa mubzahosi bo'ladi. Masalan, rajulun fiddar am imra'a Mavrunda hoylida yoki uyda er kishi varmi, ayol kishimi? Er kishi varmi, inson turi deydigan bir turga. Er yoki ayolga bir turgini qanday qilin, tur nuqtasi varmi edi. Asas jumlaning nuqtaliq tutquliq markazi tur. Erlikmi, ayollikmi deganda tur doirasiga doiralashgan bo'lg'achqa, ma jumlada nakirani mubda qilsak bo'laveradi. Maqsad doiraninki qanday qilishi, cheklimsiz bo'lib ketmaydi, bunda talishishi. Wa ma ahadun khayra min sendin yaxshi hech kishi yo'q masalan. Sendan hech kishi yaxshi emas desa, nafidin kinki ahadun nakira umumlikni ifodalaydi. Ammo nakira bo'lib qolgan bo'lg'achqa, sendin hech kishi yaxshi emas, hech nafiy shaklda ashundan boshqa bir birovlar, bunun bir ashundan boshqa bir shaxslar buning bir doiraga kirgan bo'ladi. Shu asosda ahadunni qana qilsak bo'ladi, mubza qilsak bo'ladi. Farhun ammal oila. Farhun bir xil. Balki xillashdi. Bir xil. Oilani bir xil xushallik qapladi desa, bir xil xushallik bilan. Nakira nav'iyatni ifoda xoslashdi masalan, fiddar rajulun. Uyda bir odam bor, bir doirasi birga xoslashadi masalan, assalomu alayk. Salam sana bo'lsin. Sallamtu salaman alayka. Salamun mubzavlub nakir. Lekin xoslashida doira jihatda ma'lum bir shakldagi salom masalan.
Bunda xaslashgan bo'lg'achqa, bu mubtada bo'lsa bo'laveradi. Demak, masala nima desa, muayyan shaklda bir qoida bu. Cheklimsiz bir narsadan cheklik bir doiraga kelsa, qanday shaklda kelsa, yuqoridagilarning hammasi shu xil shaklda kelganlar bo'ldi. Qanday shaklda kelsa, bu nima bo'laveradi shu mubtada nakira bo'lsa bo'laveradi, nakira mubtada bo'lsa bo'laveradi. Xo'sh, endi asli qoida nima desa, cho'qim mubtada ma'rif bo'lish, xabar nakir bo'lish. Endi bir oldimizga ikki dona so'z kelib qoldi. Birisi ma'rifa, birisi nakir ekan bo'lsa, ikkilanmasdan ma'rifani mubtada, xabarni nakir qilsak bo'ladi. Nakirni xabar qilsak bo'ladi. Shunda aytdi, agar ikki ismning biri ma'rifa, birisi nakir bo'lib qolsa, ma'rifani mubtada qiling, nakirni xabar qiling yuqorida qilganda. Chunki tabiiyki ma'rifa gapning boshlangan nuqtasi. Tabiiyki nakira gapning xulosalangan nuqtasi bo'ladi. Chunki biz gapni mubtada, ma'rifa tunishliq bo'lgan yerdan boshlab tunussiz yerdan oxirlashtirmoqchiga tunussizni bilmoqchi. Nakir degan gap tunussiz bilasiz degan gap. Tunussiz yani biz bilmoqchi hozir. Agar ikkilisi ma'rif bo'lib qolsa, qaysini xolisingiz mubtada, qayini birisini xabar qiling degani gapni nima boshlasak bo'laveradi. Allohu ilahuna va Adamu abuna va Muhammadun sallallohu alayhi vasallam nabiyuna degandek ani mubtada qilsak, chunki Alloh bizga tunishliq, ilahunam bizga tunishliq, anini boshlab oyat oxirlashtirsakmi, mayatni boshlab mayat oxirlashtirsakmi bo'laveradi. Xo'sh, endi gapning muhim nuqtasiga keldik. Mubtada xabar haqida ketyapmiz. Zaydun talibun deganda Zayd mubtada, talibun xabar. Talibun yakki so'z bilasizlar. Endi xabar babida yakki so'zdan xabar bo'lmaydi. Xabar yakki so'zma xabar bo'ladi, jumlami xabar bo'ladi. Bilasizlar, jumla ismiya, jumla fi'liya deb bo'linadi. Mushlarning butun turlaridan qo'shilib xabar bo'la oladi. Hatto jumla shartiya, jumla zarfiyalargacha hammasi xabar. Unda o'g'ani shu buncha ayrılgan vaqtida bunday deb bo'ladi. Xabar ikkiga bo'linadi. Yakki xabar, jumla xabar. Jumla xabarni to'rtga bo'lsak bo'ladi. Jumla ismiya, jumla fi'liya, tafsiliy bilgan, jumla shartiya, jumla zarfiya degandek to'rtga bo'lsak bo'laveradi. To'rtga bo'lsak. Do'stlarim bog'i ismiya, fi'liya, zarfiya, shartiya. Avval xabarni ikkiga bo'lib olamiz, mufrad va jumla. Jumlani ikkiga to'rtga bo'lib olamiz, ismiya, fi'liya. Chunki odatdagi jumlami shuni bo'lindi emasmi? Shu odatdagi jumlalar necha turli bo'lsa, shu jumlaning o'zi shu turlar bilan qo'shilib, mubtadaning xabar bo'la oladi. Shunga turda aytadi. Ba'zida xabar jumla ismi bo'ladi. Sa'idun mubtada, abuhu soimun hammasi qo'shilib xabar. Saidning dadasi ro'za tutmoq desa, Said jumlaning egisi, Abu Soimun xabar. Mush xabarning ichiga kirsak, ya'ni buning ichida mubtada xabar bor. Abu mubtada, Soimun xabar. Mubtada xabardan tarkib topgan jumla Saidning xabar bo'ldi. Yoki fe'li olsun bo'ladi, Zaydun qama bo'lsa, qama abuhu, qama fe'l, abu fa'il. Fe'l fa'il shakllangan jumla fe'liya Zaydunning misolida xabar bo'ldi. Ya sharti bo'ladi, Saidun inja'ani fa akrimhu. Yoki fa ukrimuhu desa, Said agar bilan qashamga kelib qolsa, uni hurmatlayman desa, inja'ani fa ukrimuhu degan jumla shartli jumla bo'ldi. Mushlar hammasi Saidning xabari bo'ldi masalan. Yoki zarf bo'ldi, Xolidun xalfak fiddar deganlar, jari majrur deganlar mana bo'lsa, zarf yoki shibi zarf bo'ldi. Endi yana mushunga munosabatli gapdan birisi, zarflarda ama şu ya haqiqiy zarf bo'lsin yoki jari majrurdan shakllangan shibiy zarf bo'lsin. Qanday bo'lsin, shu zarflarda har qanday zarf deganligini kallanliq e'lonlar. Ya'ni makonni ko'rsatadi, zamonni ko'rsatadi. Undan buning munosabatli bo'lgan jari majrurimiz zarf deb ataymiz. Mushlarning hammasida bir dona bir narsa yushurun bo'ladi. Odatda bizlar grammatika i'rob qo'ygan vaqtimizda ma harfi jar falaniyaga mutaalliq ma harflarning bog'lanchisi pukuniyaga, ma harflarning mazmun jihat oyaga o'lishudi degandek bir gaplarni qilamiz. O'sha gaplar nima desa, ashta zarflarningki jari majrur, ya'ni shu jumla zarflarningki ma'lum bir pilga yoki pilning mazmuniga bog'lanish, unda bo'lmaganda mazmun chiqmay qoladi. Zaydun fiddar desa, Zayd hoylida, Uyg'urchada chiqadi hamda, arabchada hoylida turug'liq. Zayd hoylida turyapti masalan. Zaydun xalfal jidar. Zayd tamning keyni turug'liq masalan. Shunga o'xshash. Alhamdulillah hamda Alloh uchun esa Alloh uchun xosdir. Masalan shu yerda. Qur'oni Karimda shu butun madhiya hamdu sana Alloh xosdir deb tarjima qilamiz. Xos degan gap lillahdiki lam harflaridan chiqadi. Shunda aytadi zarf
Ko'pincha ularning nazarida jumlaga munosabatlik degani pilga munosabatlik, jumla degani fe'l degan gap. Masalan, o'sim istaqarra. Chunki yushrun keltirdig'ini zarf deganda omil amaldagi asli qoida pil bo'lish. Shunlashqa Saidun fiddarni Saidun istaqarra fiddar deb oladi. Yani zarflarning hammani jumla fi'liya shaklda ta'vil qiladi. Ammo bir-bir grammatik ulamolari ism fa'il taqdir qilib jumla ismiya taqdir qiladi. Cho'ng farqi yo'q. Jumla fi'liya taqdir qilganlar shu tajaddud shaklda tarjima qiladi. Ismiya tarjima qilganlar subut shaklda ma'noladi. Qolgan jihatda cho'ng farqi yo'q. Fi'l taqdir qilganlar istaqarra bo'ladi. Ism taqdir qilganlar mustaqirrun bo'ladi. Qolgan farqlarni hozir men deganda qiladi. Tamam, endi o'zimizdan gap kelaylik. Hozir biz mubtada bilan xabarning babida, xabarni yakki xabar bo'ldi, ya'ni mufrad, jumla xabar bo'ldi. Endi yakki xabar bo'lgan vaqtida, masalan, misol birini olaylik. Zaydun talibun desa, talibunning tigidagi demir Zaydga qaytadi. Ma'lum shaklda bog' yoki bog'lanmasa ham bo'ladi. Ikkisi yakki so'z bo'lgancha, ayrim bir mustaqil jumla bo'lmaydigan bo'lgancha, birisi-birisiga bog'lanib mubtada xabar bo'lishdan boshqa chiqish yo'li yo'q. Ammo jumla bo'lib qolgan vaqtda xabar, jumla degan mustaqil bir narsa. Jumla mustaqil bir narsa bo'lib qolgan vaqtida agar 5 degani elib olsakmi, normal jumla bo'la oladi. Ondan keyin buni akilib bir jumlaning bir bo'ligiga aylantirish uchun cho'qim mushini boshdagi mubtadaga bog'lab turadigan bir bog'lanchidan birisi ketadi. Buni adat grammatik atalg'usida a'id deb qo'yadi. Shu jumlaning egizga qaytadigan bir damir. Shunga turib deyotdi. Jumla xabariyalarda mubtadaga qaytadigan bir damir kerak. Masalan, yuqorida o'tgan hadek. O'tgan misollarning hammasiga qaytadan qarab chiqsanglar, Saidun abuhu qaymun abuhu ko'zimir Saidga qaytadi. Zaydun qama abuhu ko'zimir Zaydga qaytadi. Saidun inja'ani fa ukrimuhu deganiga ja'aning tigidigi Zaydga qaytadi. Am ba'zi vaqtda tushunilsa, elishib qilish bo'lmasa, jumlada xatolik yuz bermasa, qaytmasa bo'ladi. Abturdodada ba'zi vaqtda bu damirni tashlashmi yajuz qarina tepilgan vaqt. Masalan, al-laban al-uqiyya bidirham. Sut deb bo'lib bir uqiysi miqdor birlikka bir o'qiysi bir tanga desa nimaning bir o'qiysi shu sutning bir o'qiysi ya'ni minhu da bir dona zimirini akamsak normal bahoda odatda biz duka ochib qolsak ama bug'doy nech bo'lsa 1 kilosi 2 koy deb qo'yamiz masalan ama sut nech bo'lsa 1 kilo 2 koy deb qo'yamiz nimaning 1 kilosi sutning lekin oldimiz sut olgandan keyin bazo olgandan keyin bu maqomning qarinlari bilan minhun tashlasak bo'ladi al-hinta al-kilo bi 3 dirahim minhu tashlansin bo'ladi lekin oz ahvollar. Xo'sh, endi mubtada bilan xabarga munosabatlik bir qism ahvollar va ba'zida xabar mubtadaga muqaddam bo'lsin bo'ladi zarb bo'lgan vaqtda, ya'ni zarb bo'lgan vaqtda kengirchilik jumla tartib jihatda oldi-keyni kasim bo'laveradi. Bir mubtadaga ko'p xabar kasim bo'ladi. Saidun fadilun alimun aliq aqil deb chunki xabar degan bir shirkat emasmi? Bir odamdan ko'p xil shirkatning yuz berishi tamoman bo'ladigan ish. Bu masalalar qiyin masala emas, ammo muhim nuqtaga endi keldik. Mubtada xabar deb bayatimiz tushungan bir turlar bo'ldi. Endi grammatikada yana bir xil qurilma bor. Yana bir xil qurilma bo'lib, buningga atalg'u yo'q, boshqa atalg'u. Buni ulamolar mubtada deb atagan. Lekin bu mubtada biz yuqori tushungandek mubtada emas. Bu asli bir sifat. Ammo buni piz odatdagi sifatga o'xshash muomala qilinsa tushmaydigan yeri bor. Shu nuqtadan buni mubtada deb ism qo'yib qo'ygan, keyindikisi lekin nima emas, xabar emas, xabarning o'rnida turadigan mushuning fa'il bo'ladi. Ya'ni bir dona sifat, bir dona fa'il bir dona sifat, bir dona fe'lning fa'ili, sifatning fa'ili bayanda do'qqa shibi filosun bo'ldi deb shuning fa'ili, ammo sifatga biz qo'yadigan ism yo'q. Buni filga o'xshash grammatikalik o'rin bermaydi desa tahi amal yo'q mubtada bo'ldi. Shu turda bo'ldi. Bilgunki nahviylarning yana bir xil qism mubtadasi bor. Lekin bu muslih emas degan oyatdagidek jumlaning egisi emas, balki o'z bir sifat nafidin kinchib qolgan, agar sifatning kinchib qolgan maraji'un sa'idun aqadimun khalidun hal qa'imun zaydunga o'xshash ma xil shaklda kelib qolgan jumlada qa'imun deganlarni, raji'un deganlarni mubtada deb ataymiz. Shart keynidagi sa'id, keyindagi zaydlar ash sifatning fa'il bo'lishi kerak. Shunda shart aşu sifat uning keyindeki aşkarasın bo'lgan sifatni peş o'qitishi degan gap, keyindeki sifat aning fa'ilisi. Fa'il aşkar kelib qolgan vaqtda pil bilan birlik keltiriladi. Shu o'zgarishlarda sifat birlik holatda tursa,
ma'u mubtada. Bo'lmay qolib qolsa, buni mubtada ilgirkin mubtada xabar deymiz. Hozir misoldan tushunamiz buni. Masalan, masaimun ar-rajulan, asaimun ar-rajulan. Masaimun ar-rajulan, asaimun ar-rajulanda biz failning bayonini bir eslab baqayli. Har qanday ism bo'lib, buning oldida pil yoki shibi pilini ism fa'il degandek sifatlar kirdi dedi. Ar-rajulan oldida saimun keldi. Endi shu rajulaninki saimun rajulanlarni saimunning fa'il ekanligining isboti nima desa, rajulan hozir ikkilik holatda. İkilik holatda. Ama saimun birlik holatni saqlabdi. Bu biz bayatni o'rgangan qoidaga dal tushudiki, pilning fa'ili oshkor kelib qolsa, pil birlik holatni saqlaydi degan emasmi? Ar-rajulan ikkilik bo'lgan taqdirda saimun birlik holatni saqlabdi. Mushaga qarablam ar-rajulan saimunning nimasi ekan, fa'ili ekan deymiz. Tamam. Mushuni tushungan bo'lsanglar, har qanday bir sifat saimun nefi yoki istifhamdan keyin tushib qolsa, ma nefi istifham ve undan keyin kelgan oshkor ism shu sifatning fa'il bo'lib qolsa, fa'il bo'lganligining aniq isboti rajulanning ikkilik bo'lsin, saimunning birlik holatini saqlaganligi. Agar saimun ikkilik bo'lib qolsa, rajulan uning fa'ili emas. Demak, rajulan saimunning aniq fa'il bo'lib qolgan vaqtida mushu jumlani qanday tahlil qilamiz, qanday buningga i'rob qo'yamiz desa, ar-rajulanni saimunning fa'ili deymiz. Ma'ni nefining ma'si, hamzining istifhamning hamzi. Ama saimunni nima deymiz desa, saimunga gap yo'q. Agar bu pil olgan bo'lsa, sana olgan bo'lsa, pil deplam grammatikalik o'rni yo'q deb o'tib ketsak bo'ladi pilning. Ama bu bir ism. Yani bir sifat. Bunun çokum grammatikalik o'rni bo'lishi kerak. Nima deymiz desa, mushuni mubtada deb ataymiz. Lekin bu biz o'rgangan mubtada emas. Faqat jumlaning birga kelib qolganligi uchun lug'at jihatda mubtada deb atab ketgan. Ama men bir og'iz gap bo'ldi. Keynideki isim, ar-rajulan degan isim saimunning fa'ili olsun dedi. Agar fa'ili bo'lmagan taqdirda, masalan, fa'il olmagan shaklda baqayli, asaimanir rajulan deb qoladi. Asaimanning ikkilik kelganligi keskin rajulanning asaimanning fa'il emasligini isbot. Chunki asaiman deganing alif bilan nun ikkilikning alif bilan nun olgan bilan, lekin uning tigidagi huma degan zamirga vakillik qilib qoladi. Tigidagi. Unda olganda ma holatda er-rajulan asaimanning fa'ili emas. Nima deymiz unda olsa, bunun tahlili er-rajulan mubtada'i muakhkhar, asaiman mubtada xabar muqaddam. Ma ikkilik holatni akab qo'yishning sababi birlik holatda ikkilik ehtimoli bor. Masalan, birlik holat keltirib boqandik. Asaimun rajulun. Asaimun ar-rajulu masalan desak, ar-rajulning saimunning fa'ili bo'lib saimun mubtada er-rajul aning fa'ili sadda xabarning o'rnida o'tgan fa'il. Manda qo'yish qo'yma bo'ladi. Ehtimol bo'ladi. Yoki er-rajul mubtada'i muakhkhar, saimun xabar muqaddam bo'lsin bo'ladi. Shu ma'no akamaydi misolga. Chunki hozirgi biz davatga mubtada emas. Mubtada emas ehtimoli bor. Ikkilik holatga kelgandan keyin masala oydinlashadi. Saimun birlik shaklda kelsa, er-rajulan saimunning fa'ili ki saimun mubtada. İşkilik holat kelib qolsa, ar-rajulan saimanning nimasi emas, xabra mubtadasi emas, fa'ili emas. Anda olganda ar-rajulan mubtada'i muakhkhar, saiman nima bo'ladi? Xabar muqaddam bo'ladi. Biz hozir so'zlamoqchi bo'lgan mubtada emas deb ayriyalaymiz. Shu ishkilik misol kelgan gap. Mana sifat o'zidan keyingi oshkor ismni pesh o'qitmadi deydi ma asaimanir rajulanda. Chunki pesh o'qitgan bo'lsa, asaiman ishkilik kelmaydi. Va illa agar unda olmagan bo'lsa, pesh o'qitmagan bo'lsa, pesh o'qitgan bo'lsa, yani bunun fa'ili so'g'an bo'lsa, an ikkilik keltirish la majaza. Durus olmagan bo'ladi. Demak, xolos kalam asaimanidagi saiman xabar muqaddam, ar-rajulan mubtada'i muakhkhar. Biz buni demoqchi emas hozirgi mazmunda. Hozirgi mazmun ar-rajulan fa'il, oldidagi saimun mubtada. Ma mubtadani anglanglar. Men o'ylayman shu boshqa amal yo'q, ism qo'yg'ili qolib qo'ygan lug'at jihatdan, lug'at asos qilib turib qo'yib qo'ygan ism. Ama biz o'rganayotgan haliqi mubtada emas bu. Shuning bilan bugungi darsimiz oxirlashdi. Bugungi darsimizda biz marfuatga oid 1, 2, 3, 4 qism mazmunlarni
bayon qilgan bo'ldik. Buningdagi mubtadaning nakir o'qasimi mubtada bo'lsa bo'ladi qanday chaqda ma'lum yo'llar bilan xaslansa kaza ida takhassasat biyajin oxir degan o'rinlardagi masalan arajulun fiddar am imraatun va ma ahadun khayran minka farhun ammal aila va fiddar rajulun va salamun alayk degan mazmunlarningki taxsislanish xoslanish jarayoni ilmu maaniga oid bir qism mazmunlarga munosabatli bo'lg'achqa bu yerda o'quvchilarimizning sevgisiga mos shaklda eng oddiy saviyaga cho'g'izib turib yengil shaklda tushuntirib o'tildi. Buning tafsili jarayonini inshaalloh balog'at mazmunlarini o'qigan vaqtda ba'zi mazmunlar ochiladi. Shu o'quvchilarimizninki xususan yangi grammatikaga nisbatan yangi saviyadagi o'qish, arab tili o'qish tarixidagi qisqa o'quvchilarninki bunda ba'zi balog'atga bog'linib qolgan mazmunlarda qilinib qolmaslik uchun shu bilan yengil o'tib ketdik. Inshaalloh qolgan mazmunlarni balog'at kitoblarida ko'rsanglar bo'ladi. Va axiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.